ishlamang og'riyapti deyapti. So'ring yaxshilab, qanday minnet qilasiz? Minnetni qanday qilasiz? Ha, shunday qiling. So'ring. Qolganma. So'ring. Ha, mana endi so'rasiz, mana endi birinchi marta so'rayapsiz, qo'tog'im. Ha, yaxshilab so'ring de. Yaxshilab so'ring, yaxshilab so'ring. Da-da, og'alar, hamma ekran. Hamma ekranga bossin, to'xtamasdan gul puldini tashab turinglar, ispitani tezroq kelsin, davay. So'ring, aha. Yaxshilab so'ring. Oxirgacha tiqing, tomog'ingizni mana shu glandigacha tiqing. Glandigacha tiqing. Oxirgacha tiqing, da, oxirgacha tiqing shu bananni. Da, 18 santimetrli qo'tog'imda bu. Davay, oxirgacha. Aha, assalom. Davay, yalang, yaxshilab yalang, hali kelmadi, yaxshilab yalang. Da, bu mani qo'tog'im. 18 santimetrli qo'tog'im bu. Yalang yaxshilab. Da. Hamma ekran og'alar, to'xtamasdan ekran, 900 oldim, hamma ekran. Aha. Chuta men yaxshilab yalang, chuta kanchat qila olmayapman nimagadir. Yaxshilab yalang, asalim kanchat qila olmayapman. Mana shunaqa. Davay. Maza. Davay. Yana bir marta shunaqa. Ramat og'a, yana bir marta. Qatta tez. Kanchat qilishim kerak hozir men. Kanchat qilishim kerak, asalim. Ketdik balkon. Davay, hamma ekran to'xtamasdan. Ketdi, hali bermadi. Davay, boshlang. Yana 1 daqiqa bor. Davay, so'ring. Yana 1 daqiqa bor hali. Ispitani kelmasa bo'ldi shuni. So'ringlarmi? Ey, unaqa gapirma. Davay, so'ring yaxshilab. Hamma ekran balkon. Hamma ekran bosin, to'xtamasdan ekran. Bo'ldi, kelmadi. Yetadi, kelmaydi uzi. Kemaydi ispitaniya. Og'alar, hamma ekran to'xtamasdan 950 ta odam, hamma ekranga bitta shunday bosinglar menga. Shunday ekranga bosinglar og'alar, shunday ekranga hammalaring bosinglar menga. Shotimiz 1000 dan oshish kerak og'alar. U em mana endi kelib qopti. Mana endi keldi ispitaniya. Sal kechib oldim. 3x og'alar. 3x og'alar, yorishimiz kerak buni. 3x. 3x og'ajonlar, jon og'ajonlar 4 ta gol. Hozir dush ko'rasizlar endi. Davay ketdik balkon. 4 ta gol. Hozir men buni dush qildiraman. Yana bir dona gol. Davay ketdik balkon 3x'ga yorishimiz kerak buni. Da, чтобы men buni ko'tarishim uchun men buni yaxshilab emaglashim kerak. Yaxshilab qisib sikishim kerak buni. Yaxshilab qisganimda buni aktivi ko'tariladi. Dilani men qanday sikkanman? Xuddi shuna qilib mana shuni ham sikishim kerak-da. Bir 10-15 raund yutqazib bersa Kenka qiz normalni bo'ladi. Balkon 3x'ga davay ketdik. Yordam. 3x'ga yordam balkon. 3x'ga yordam. Prosta ta ketib qolmasin. 3x'ga yordam balkon. 3x'ga yordam. Kim bor bizda? Shohafik Yaltog'a, rahmat tog'ajonim. Ketdik balkon. Buni yorishimiz kerak balkon. Hozir o'tib ketishadi bu shotdan. Hozir o'tib ketishadi bu shotdan, bular ham o'tishdi og'alar. Ketdi yordam, yana bir yordam. 1 daqiqa qoldi, bilet. Yordam balkon, yordam. Bilet, shotimiz hech mana shu 1000 dan oshmayapti, suka bilet. Sal kattaroq shotga men buni pizdes qiynamoqchiman deb o'zi biladi. Juda hech 1000 dan oshmayapti billat degani. Hamma ekran to'xtamasdan balkon. Hamma ekran. Chota nimagadir bugun vobshe qanaqadir. Dila nima qilyapti og'ajonlar? Shohtog'a rahmat. Dila nima qilyapti anu qanjiq? Rembo efirga kirdimi? O, Rembo ham mana efirda ekan. Hozir Remboni ham og'ziga sikamiz. Ha, Dila chiqib ketibdi, bo'ldi. Dila yo'q ekan bu yerda. Mayli. Uni mana bu qanjiqda sikamiz bugun. Ha, Asalim? Oy, Asalim. Lekin ispet qilmandingiz, rahmat aka. Oy, Asalim! Ha, jonim. Bering shartingizni. Birinchi shartim, bitta qoshingizni sikishtirasiz.
Da, ano britvada, bitta qoshingizni, chunki biz ikkalamiz fantomasga o'xshashimiz kerakda, chunki men o'zimni birinchi muhabbatimni ikkala qoshni sikishtirganman-da, o'zim sikishtirilganman-da. Birinchisi, ikkinchi shartim dush qilasiz. Da. Uchinchi shartim ana u nima edi? Striptiz o'ynab berasiz. Striptiz. Bo'xo o'ynab beraman. Striptiz. Davay, hozir men ashula qo'yaman, striptiz o'ynaysiz. Men o'zim qo'ysam-chi? A, bo'pti, davay striptiz qo'ying. Davay striptiz ashula qo'yinda ispitanigacha o'ynaysiz. Da. Like boss string on to the light. Amma ekran striptiz ko'raylik-chi bundan. Sen uzağırakta bari, sen uzağırakta korunup dursun, polni.